Keyingi oshog'i to'plamining taqdimot marosimi Maymanada bo'lib o'tdi. Yurtimizning keksa shoirlaridan bo'lmish rahmatli Azizulla Butunning xotirasini ulug'lash va uning keyingi oshog'i asari taqdimot marosimi uchun Foryob viloyatida bir keng adabiy davra bo'lib o'tdi. Hammaga ma'lum bo'lsa kerak, Ishonch ijtimoiy farhangi uyushmasi qurilishiga 15 yil bo'ldi. Qurilishdan maqsad tilimiz va adabiyotimizni rivojlantirish va xalqimiz xosatan hozirgi yangi naslni tariximizdan xabardor qilish bo'lgan. Azizulla Butunning xotirasini ulug'lash va kengash chog'i she'rlar to'plamini chop etib tanitish yig'inini o'tkazishga muvaffaq bo'ldi. Ushbu adabiy ehtifol Foryob viloyat maqomi salonida yo'lga qo'yilib, unda viloyat mahalliy rasmiylari, farhangiy va ijtimoiy shaxsiyatlar, oqsoqollar, shoir va yozuvchilar, yoshlar va shoirimizning yaqinlari ishtirok qilgan edilar. Ehtifolda chiqish qilib suhbat qilganlar shikistanaf shoir rahmatli Azizulla Butun hayoti, ijodiyoti, uning madaniyat sevarligi haqida to'xtalib, bu kitobning chop etilib, yosh nasl ixtiyoriga qaror berilishi, u zotning xotirasi kelasi nasllarga mangu qolishiga sabab bo'lishi ustida ta'kidlab o'tdilar. Janobi Azizulla Butun 72 yil yashaganining uchusi 27 yilda tavallud topgan va mana shu yil vafot etdilar, olamdan ko'z yumdilar. Xudovand ularni rahmat qilsin. Mana shu ularni asarlarini hajmi albatta ko'p. Dari she'rlari forscha va dari tilida yozgan maqolalari ancha ko'p. Ularni maslaki bahslari idora, menejment, moliya, iqtisodiyot bo'lgani uchun shu maslaki boblarda ham ko'p maqola yozganlar. Rahmatli Azizulla Butun ham mana shu davr nuqtai nazaridan bizga juda muhim. Nega? Ya'ni o'zbek xalqining o'sha tarixi, adabiyoti bir bo'shliqqa uchragan davrda yashab ijod etgan inson sifatida ahamiyat kasb etadi. O'zbek tilini yakka Afg'oniston o'zbeklari uchun emas, balki dunyo o'zbeklariga ham butunni tanishtirish uchun bu juda muhim, yaxshi ish bo'lgan. Ehtifolda uning she'rlaridan namunalar ham o'qilib, taronalar ijro qilingan. Bilmadim qanday bu ko'ngil bo'ldi maftun ko'ziga boshqa tushsa ko'z ko'rar shahlo ko'zin bemor. Kengi oshog'i kitobi 1000 sonda arab va latin harflarida Ishonch ijtimoiy va farhangiy anjumanning moli yordamida bosilib chiqib, bugun kitob shaydolari ixtiyoriga qaror berilgan. Eslatib o'tish kerakki, rahmatli Azizulla Butun hijriy 1327 yili Maymana shahrining To'rpoqdu mahallasida tug'ilgan. U umrining katta qismini ijodga bag'ishlab, necha oy oldin yo'liqqan kasalligi tufayli 72 yoshida Maymanada olamdan o'tdi.